O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida mehnat huquqi yoshlar nigohida tanlov o'tkazildi. Hozirgi lavhamiz mazkur tanlov g'oliblarini taqdirlash tadbiri haqida. Mehnat huquqi yoshlar nigohida tanlovi oliy ta'lim muassasalari talabalarining huquqiy madaniyatini yuksaltirish, ular o'rtasida xalqaro va milliy mehnat standartlarining mohiyatini targ'ib qilish maqsadida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan an'anaviy o'tkazib kelinadi. Bu tanlov mamlakatimizdagi barcha oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida o'tkazildi. Maqsad mana shu boshqa yuridik yo'nalishda bo'lmagan oliy ta'lim muassasalarida tahsil olib chiqayotgan yoshlarni ham ertaga mana shu mehnat bozoriga kirganlarida o'zlarini mehnat huquqlarini yaxshi bilishlari, qaysidir korxona, tashkilot yoki muassasaga borib ishlagan vaqtlarida ham o'z huquqlarini, mehnat sohasidagi huquqlarini yaxshi bilishlarini ta'minlashga munosib hissa qo'shish maqsad qilingan. Kasaba uyushmalari bilan hamkorlik doirasida bugun Toshkent Davlat yuridik universitetining talabalari mana shu yerda, ya'ni kasaba uyushmalari federatsiyasida tashkil etilgan yuridik klinikada hamkorlikda faoliyat yuritib bormoqdalar. Bunda o'sha yoshlarimiz o'zlarini nazariy bilimlarini bu yerdagi amaliyotchi xodimlar bilan birga qo'llab murojaat qilayotgan fuqarolarga to'g'ri huquqiy maslahat berish, ularni yechimini topish yoki biron bir davlat tashkilotiga yoki sudga yo'naltirish bilan bog'liq faoliyatda ham faol ishtirok etib kelmoqdalar. Mehnat huquqi yoshlar nigohida tanlovda ishtirokchilarning bilimlari test, og'zaki suhbat, ya'ni blitz savol-javob shaklida baholandi. Tanlovda talabalarning mehnat qilish huquqi, kasaba uyushmalari faoliyati kafolatlari va ularga a'zolik afzalliklari, milliy va xalqaro mehnat standartlari, ijtimoiy mehnat sohasi va unga oid boshqa yo'nalishlardagi bilimlari sinovdan o'tkazildi. Bunaqa ko'rik tanlov, masalan, ko'proq tahliliy fikrlashga yordam beradi. Ya'ni siz oddiy shu qo'pol qilib aytganda robotga o'xshab yodlab aytib berishingiz emas, balki tushunib, fikrlab, tanqidiy, tahliliy yondan mohiyatini tushunib aytib berishingiz kerak. Bu tanlovda qatnashganimdan juda ham xursandman. Va o'zim niyat qildimki, mana shu mehnat huquqi yo'nalishi bo'yicha kelajakda ilmiy izlanishlar olib borib, mana shu yo'nalishda mutaxassis bo'lib yetishib chiqish niyatidamiz. Shuningdek, tanlovning respublika bosqichida ishtirok etgan turli oliy ta'lim muassasalarining 13 nafar talabasi ham kasaba uyushmalari tomonidan munosib taqdirlandi.